Demek hatalı üstüde işleş kısmını korup çıkamız. Rasm konuşuyla kımak için uğram bir kaldı. Şu an için bir mabar videoya alım atken halde de korup çıkamız. Hop. Mesela bize birinci oran diye inersemiz indeks 3 indekste koyganım. Buram bir layıkaya bilen işlev atkenimize de bize de bizane o'z bosh sahifamiz bo'ladi. Ya'ni saytga kirilganda eng birinchi ko'rsatiladigan sahifa. Aynan shuni biz nomlash bo'yicha ba'zi bir muammolar bo'ldi, shuni ko'rib chiqamiz. Misol uchun bizani loyiha 2 degan papkamiz bor. Buning ichida bir nechta fayl bo'ladigan bo'lsa, Assalomu alaykum, keling asildan. Assalomu alaykum, salomatsiz, keling. Hop. Mana mana shu bizani loyiha papkamiz. Buning ichida bir nechta fayllar bo'lishi mumkin. Misol uchun birinchi nuqta html keyin yana bo'lishi mumkin. Ikkinchi nuqta html yana bo'lishi mumkin. Misol boshqa nuqta html. Bizada ko'ryapmiz mana 3 ta faylimiz bor. Lekin bularni brauzerda ochganimizda shu papkani yoki serverga joylaganimizda serverda biron bir foydalanuvchi bizning saytimizga kirganda qaysi sahifa birinchiligini hali xabari yo'q. Hammasi kirib chiqib, ana bosh sahifa deyilgan topish kerak bo'lib qoladi. U noqulay yo'li. Endi biz aynan qaysidir bittasi asosiy bosh sahifalarni bildirmoqchi bo'lsak, uni nomini indeks deb nomlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, buni rename qilamiz. Nomini indeks. Ana shunda mana shu faylimiz asosiy ekanligini bilinadi va odam bizning saytimiz misol uchun falonchi.uz ga kiradigan bo'lsa, mana shu indeksdagi narsa birinchi bo'lib ko'rsatiladi. Mana shunisiga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Birinchi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam. Buni ko'rib chiqdik. Keyin fayldan nomlanishi. Biz biron bir yangi fayl ochadigan bo'lsak, xo'p, uni nomini bir nima nuqta html deb nomlasak noqulayroq. Buni orasida hech qanaqangi bo'sh joy qolmagani yaxshi. Buni chiziqcha bilan ajratishimiz mumkin. Bundan tashqari fayldan nomini kiril alfbosidagi harflar bilan yozish ham yaxshi emas. Bu ham mana kutilmagan muammolarga olib kelishi mumkin. Hop. Umumiy savol, kim fayllar joylashuvi degan videoni ko'rib chiqdi? Alisher ekani. 1 2 3 4. Alisher ekan videoda chan papkalarni strukturasi, fayllar nomlanishi, ikonkalar tipi papka. Hop, o'shani misol agar ko'rib chiqmagan bo'lsangiz, tavsiya qilaman. Umumiy 16 daqiqalik videoda papkalarni qanaqa joylashtirish. Assalomu alaykum Hamdam aka. Keling. Yo'q, yo'q, mana umumiy xatolarni ustida ishlash bo'yapti. Hop. Fayl papka qanaqa joylashish kerak, nomlanish qanaqa bo'lishi kerak, o'shalarni umumiy jahon bo'yicha standart darajasiga chiqib qolgan ko'rinishini o'rgatiladi. Hop. Bundan tashqari keyin yana ikkita CSS fayl uyga vazifalarda ko'rdim. Ularda misol uchun bizning 3 ta sahifamiz bo'ladigan bo'lsa, buning uchun alohida 3 ta CSS fayl ochilgan. Ya'ni misol uchun bizda index.html'imiz ulangan hop, biron bitta boshqa CSS faylga misol uchun bunimiz index.css. index.css ga ulangan. Va buni stillari mana shu yerda yozilgan. Misol uchun body'ni background color'i misol uchun gold bo'lganligi, color white bo'lganligi yoki H1imizni font size 60 piksel bo'lganligi. Bu narsa bu yerda yozildi. Bu yerga H1 qo'yib olamiz. H1 bir nima? Hop, brauzerni ochib ko'rsataman. Mana bunaqa narsamiz bor. Aynan shu narsa keyingi faylimizda ham takrorlanishi mumkin. Masalan, ikkinchi HTMLimizga kiraylik. Bu yerda ham H1 yozaylik. Ikkinchi. Va bir-biriga ulab qo'yaylik. Ulab qo'yish uchun nima qilardik? Ahraf, buni shu ikkinchiga ulab o'tganligimizni aytamiz. Ikkinchimizga mana bossa ikkinchisiga o'tdi. Holat shunaqangi bo'ldiki, ikkinchisi uchun ham biz alohida yangi fayl ochamiz. Ikkinchi nuqta CSS. Va mana mana bu yerda yozgan kodimizni bu yerda ham ikkinchi marta takrorlab o'tgan bo'lamiz. Va buni ulab qo'yishimiz kerak bo'ladi ikkinchida HTML'da hozir.
ikkinchisiga o'tsa ikkinchisi ham ishlayapti. Lekin biz bitta harakat bilan qilinadigan ishni ikki marta takrorlayapmiz. Aynan shu narsani oldini olish uchun va masalan deylik saytni o'zgartirish kerak bo'lib qoldi. Fon rangini tilla rangdan misol olov rangga. Buning uchun biz ikkita faylga kirib ikkita joyda o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Bunda va bunda. Bize bitta o'zgartirish kerak bo'ladigan bo'lsa, bir nechta faylga kirib o'zgartirib chiqishimiz kerak bo'lib qoladigan bo'ladi. Shuning uchun bize hamma sahifalarimiz uchun bitta donagina CSS fayl ochamiz. Buni o'chirib tashlayman. Bunimiz ketdi. Index.css yoki styles.css qilib olamiz buni otini. Va ikkita faylni ham shunga ulab qo'yamiz. styles.css. Natija bir xil. Ya'ni biz hozir faqatgina bitta faylni o'zgartiraveramiz. Buni ta'siri bir nechta faylga tatbiq qilinaveradi. Xo'p. Bunisi bo'yicha savol bormi? Faqat bir xil narsa bo'lsa, bitta fayl ochish bo'ladi. Bitta sahifamiz dafol bo'lsa. Odatda misol saytda hamma stillar bitta faylda yoziladi. Ya'ni biz uyga vazifalarda ko'rdim, misol bitta divimizning stili, misol display inline block yoki fon berilganda. Siz uyga vazifangizni ko'rgan bo'lishi mumkin. Bir necha futbol bo'yicha Real Madrid siz qilasiz? Ha. Ikki sahifa ikki xilda, o'sha ha, hammasi bitta faylda yoziladi-da. Biz endi hozir class bilan ID degan narsani o'tmadik. Elementlarni aniqroq tanlab olish. U narsani o'tmaganligimiz uchun bunimizga alohida-alohida fayl yaratishga kerak deb tuyulib qoladi. Biz lekin ularni tanlayotganda, misol uchun bitta elementimiz nomi asosiy element bo'lsa, ikkinchisi ikkilamchi element bo'lsa, ularga shunaqa nom berib, ularga stilini berishimiz mumkin. Shunda hamma stili bitta faylda bo'lsa, nima xatlarini topish oson bo'ladi. Xo'p, umumiy shu bitta faylimiz bo'lishi kerak ekan. Undan keyin, xo'p. Ha, CSS ulayotganda ko'rdik, men bu Sublime o'zi orada type text nuqta text CSS chiqarib beryapti. Menda hozir emmet degan paket o'rnatilgan, buni olib tashlaydi type text CSS. Bu narsa oldinlari zaruriy edi, qo'yish shart edi, hozir kerak emas. Bunisini bemalol olib tashlasak bo'ladi. Hop. Demak, type'imiz kerak emas ekan. Undan keyingisi, attributlar orasida bo'sh joy qoldirish. Masalan, biz Mamutga bu linkimiz. Yangi oynada ochish kerak bo'lsa nima qilardik? Target pastki chiziq blank derdik. Buni odatda o'zi mana bunday yozamiz. Orasini ochishimiz kerak. Hozir bu pastga tushib tursin. Lekin agar buni birlashtirib yozadigan bo'lsak, bunimiz xato bo'ladi. Ishlab ketish. Ha, ikkala uni bitta deb tushunib qoladi. Chunki orada bizning problemimiz ularni ajratish uchun ishlatiladigan narsa. Agar bundan beradigan bo'lsa, ishlashi mumkin. Ikkinchini ochyapti. Lekin attributlarni bunaqa yozishimiz umumiy standart bo'yicha xato bo'ladi. Orasini ochib yozishimiz kerak. Keyingi masala. Orada savol bo'layotgan bo'lsa, bemalol to'xtatib so'rayveringlar. Xo'p. Bir xil yo'nalishda CSS yozish. Ya'ni bir xillik. Uyga vazifalarda ko'rildi. Ba'zi bir joyda stillarimiz mana bu yerda yozilgan. Misol uchun background color misol uchun red deb va CSSda ham boshqa stil yozilgan. Misol uchun linklarni text decoration none. Endi bunimizni ko'ramiz, bitta ishni biz ikki xil joyda qilamiz. Aynan shu stilni o'zgartirmoqchi bo'lsa, biz ham o'zimizning faylimizga ham inline CSSga kirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ichidagi qator ichida yozilganiga. Shuning uchun biz odatda faqatgina tashqi CSSda ishlaymiz. Misol uchun biron bir narsani demo ko'rinishida ko'rsatmoqchi bo'lsak, ya'ni katta loyiha emas, bitta sahifali biron bir fayl. Unda men bitta style ochib, style ichida yozib ketsam bo'ladi. Lekin odatda albatta tashqi faylga ulab qo'yish kerak bo'ladi. Keyingi masala, xo'p. Rasmlar uchun alt. Rasmlarda mana men yo'q, oldingi safar ham ko'rgan edik, ya'ni alt bo'lmasa buni katta xato deb qabul qilyapti va alt bo'lmasa rasmimiz nima haqidaligini foydalanuvchi bila olmaydi. Yoki qidiruv tizimlari ham. Shuning uchun albatta rasm joylaganimizda uni altini ham joylashimiz kerak. Alt o'sha
rasmni ta'riflab beruvchi so'zlar. Xo'sh. Keyingisi, CSS byurodan keyin nuqta berilib qo'yish. Bu narsa juda ham ko'p uchraydigan holat. Hatto hazil rasmlanib chiqqan memli nuqta berilib qo'yib qo'yilganda tagiga unga ta'rif yozilgan. Bekin macha bo'yicha hani jahon chempioni deb. Ya'ni aynan misol boshqa dasturlashtirishlarda ham buyruqni tugashini anglatadigan narsa mana shu nuqta vergul bo'ladi. Ba'zi holatlarda nuqta vergul tugat qo'yilmay ketadigan bo'lsa, birinchi buyruq, ikkinchi buyruq aralashadi-da xato kelib chiqadi. Shuning uchun biz hamma narsamiz ishlayotgan bo'lsa ham, faqatgina nuqta vergul qolib ketgan bo'lsa ham, o'sha nuqta vergul joyini qidirib topib yurishimiz kerak bo'ladi. CSS ham xuddi shunaqa. Bizani stilda misol uchun buni qoldirib ketsa, unchalik ham ta'sir qilmas. Yoki ba'zi bir joylarda nuqta vergul qoldirib ketsa, keyingi stillarga ta'siri bo'lmaydi. Lekin shunaqangi stil holatlari bo'ladiki, bizani nuqta vergul qoldirib ketganimizni brauzerlar o'zi to'g'rilab yubora olmaydi. Tanish bilishlik qilib o'tkazib yubora olmaydi. Ya'ni o'ylagan stilimizga, ko'rinishimizga yetkazib yubora olmaymiz. Shuning uchun albatta nuqta vergul bo'lishi shart. Keyingi masala, hop, padding ichkari, margin tashqari. Hop. Bu masalani mana bu yerda misolda ko'ramiz. Hop, H1imiz bor. H1dan keyin deylik bitta divimiz kelyapti. Div nima uchun ishlatilardi? Bo'lak ajratib olish uchun. Uning ichida matn yozdik. Mana bunaqa holat keltirdik. Agar biz bularni orasini ochmoqchi bo'lsak, nima ishlatishimiz mumkin? Margin yoki paddingmi? Orasini ochish uchun misol ikkala o'rni ishlatib turishimiz mumkin. Ikkita variantni ko'ramiz. Padding bottom deymiz. Bunimiz misol uchun 100 piksel. Yozuv 100 piksel pastga tushdi. Bunimiz ta'siri hozirgi holatda ta'sir bilinmaydi, lekin H1 fonida rang bo'ladigan bo'lsa, misol uchun 0.0. Bunimizda bu tashqari emas, ichkari deb hisobga olib, o'sha joyga ham rangini berib yuboradi. Shuning uchun hovlini oshirmoqchi bo'lsa, padding ichkarida, tashqi tomonni oshirmoqchi bo'ladigan bo'lsa, margin. Mana bunday bo'ldi. Shunda ikkalovining farqi umumiy. Hop, keyingi masala. Asl tanlovchi ichida yozilgan xususiyat o'zgarmasa, uni hover deb yozish shart emas. Bunimiz misoli qanaqa? Bu yerda linkimiz bor. Ustiga olib kelsa, rangini o'zgartirib ko'raylik yoki H1 ustiga olib kelsa, rangi o'zgarsin. H1 fon rangi bunaqa edi. Buni yozuvda yoza qolaman, black. Keyin color misol uchun gold bo'lsin. H1 o'zgaradigan qilmoqchi bo'lsak, vaziyatli bo'ldi, mana bunaqa kod yozilgandi. Yoki hop, faqatgina bitta narsasi o'zgarsin deymiz, white bo'lsin. Ya'ni asl holatida bunday bo'yapti. Ustiga olib kelsa, ikkinchi holat kelyapti. Masalan, bunday qilsak o'zgaryapti. Bizda o'zgarmas xususiyatlar bor, ya'ni margin bilan background color o'z joyida turibdi. Shuning uchun bemalol bularni olib tashlashimiz mumkin. Ular o'zining asl holatidagi asl tanlovchisidan olinadigan bo'ladi. Lekin effekt bir xil. Bizda misol uchun deylik, devorni oq rangga bo'yadi bo'lmasa-da, oq rangi turibdi, keyin yana oq rangga bo'yadim, alohida aytayotgan bo'lib qolamiz. Bitta ish ikki marta qaytarilyapti. Hop, buni ko'rdik. Endi mana shu effektimizni sekinlashtirish uchun nima ishlatdik oldingi safar? Transition. Ya'ni bir holatdan ikkinchi holatga o'tishi. Transition misol uchun 1 sekund deb aytadigan bo'lsak, ustiga olib kelganimizda bu 1 sekund davomida o'zgaryapti. Endi ko'p uchrab turadigan holat, ba'zida shoshilganda, boshqa bo'lganda sekund S harfi tushib qoladi. Bu holatda bu ishlamaydi. Ya'ni buni bir oddiy tushuncha deb o'ylaylik, sekund aynan vaqtni bildiruvchi qiymatlarda sekundligini alohida aytib o'tish kerak. Biz buni 1 sekund deb aytishimiz mumkin. Boshqa varianti transitionni 1000 millisekund. 1 sekund bo'ladi. 1000 millisekund yoki 300 millisekund bu 0.3 sekund bo'ladigan bo'ladi. Va yana holatlar bo'ladi. Misol uchun biz yarim sekund aytmoqchi bo'lsak, 0.5 sekund yozishimiz mumkin. Va 0 ni ham tashlashimiz mumkin. 0.5 deydigan bo'lsa, bu 0 deb tushunib ketadi o'zi. So'ng mana endi yarim sekundni o'zgaradigan bo'yapti.
buni fonini o'zgartirish etadigan bo'lsak, misol background color green deb ko'ramiz. Shunda aniq bilinadi. Sekin o'zgaryapti. Hop, transition ni bunisini ko'rdik. Endi keyingisi tanlovchilar takrorlanmasin. Unga oid bo'lgan stillar bir joyda kelsin. Bunimiz qanaqa holat? Masalan, biz H1 ni yozdik-ku. Sal pastroqda keyin albatta, misol uchun image rasmi stillari kelgan, misol width 400 piksel deb. Undan keyin H1 tanlab turib font size'ini 33 piksel deyishimiz mumkin yoki font style'ni italic deyishimiz mumkin. Bu stil tatbiq qilinaveriladi-yu, lekin kodni tashkiliy qismi, ya'ni organizatsiyasi buzilib ketadi. Sababi biz mana bu yerda xo'sh, tepadan boshlab o'qiymiz-ku. H1imiz, xo'p, mana shunaqa stillari bor ekan. Tasavvur qilib oldik, yaxshi. Hover bor ekan, yaxshi, devamiz. Mana bu yerda misol 50 qatordan keyin qarasa, yana H1 kelyapti. Deymiz-da, H1 eslashimizga to'g'ri kelib qoladi, orqaga qaytishimiz. Ha. Shuning uchun hammasini hammasini bitta deb yozamiz. Bu stilni olamiz va bu holatiga qo'yamiz. Xo'sh, unda ham stili, natijasi bir xil bo'laveradi. Keyin tanlovchilar takrorlanmasin dedik. Tanlovchi ichida kod bo'lmasa, olib tashlash kerak. Masalan, bizda biron bir vazifani bajarayotganimizda boshlanishiga nisbatan yengil bo'lgan holatda ko'p takrorlanadi bu narsa. Bitta natijaga erishish uchun misol bitta kod yozib ko'ramiz. O'chib tashlab ko'ramiz. Keyin undan keyin yana pastroqda yana boshqa narsa kod yozib ko'ramiz dedik. Ba'zi bir holatlarda mana tanlovchimiz bo'sh holda qolib ketadi. Bunimiz xuddi narigi mahalladan bitta narsani bitta odam chaqiryapmiz-da, yoki millionda bo'ldi-yu. Anaqasini ko'rdim. Seriallar jangida Alisher Uzoqov anaqa palonchi deb chaqirdi-da, omnaqasidan voqmo bo'lib kelsa, bo'pti dedi, ketib yubordi. Bu holat ham shunaqa bo'ladi. Rasmni chaqiryapmiz-da, lekin unga hech nima demaymiz. Nimayamiz? Bekorga chaqirganimiz qolyapti. Bu kod ham misol browser natijani qo'yayotganda hech qanaqangi foyda bo'lmaydi. Bundan o'tib ketadi ham browser. Shuning uchun bo'sh holatda qolgan narsa bo'lsa o'chirib tashlaymiz. Juda uzun bo'sh joylar qoldirmaslik kerak. Bunimiz ko'pincha HTMLda kuzatiladi. Masalan, mana bu yerda rasm yozdik. Unda aqldik-da, mana bu yerda yana ikkinchi element yozdik, misol uchun paragraph. Yana pastroqda ko'proq joy qoldirdik, bir-biridan farqlanib tursin deb. Ko'p joy qoldirib ketyapmiz. Bunimiz tezligiga ta'sir qilmasligi mumkin, natijaga ta'sir qilmasligi mumkin, lekin kodni o'qiganda odam mazza qilish kerak-da, chunki dasturchining kuni kod bilan o'tadi. Kodni yozilishi, tuzilishi, formatlanishi xunuv bo'ladigan bo'lsa, bo'lmaydi. Ya'ni masalan, jamoada ishlamayotgan bo'lsa, narigi guruhdosh odam yaxshi gap bilan eslanmaydi va bundan tashqari ba'zi saytlarni kattaroq ilovalar, proyektlar qilinayotganda kodimizni kod yozish bo'yicha stillarni qanaqadir standarti bo'ladi. Bizga kodni kiritsak-da, u loyihaga qo'shishdan oldin birinchi tekshirib ko'radi, o'sha stillari bo'yicha to'g'ri yozilganmi yo'qmi. Misol uchun ranglar yozilayotganda bo'lishi mumkin hammasi hamnaqa katta harfda yozilgan bo'lishi mumkin-da, lekin standart kichkina harfda yozilishi kerak bo'lishi mumkin. O'sha kompaniyamizda ishlayotgan joyimizda. Bunaqa to'g'ri kelmay qoladigan bo'lsa, buni xato deydi, to'g'rila deydi. Agar biz misol bunaqa kodni joylaydigan bo'lsa, agar unaqa test bo'lmaydigan bo'lsa, proyektni boshqaruvchi odami, asosiy jamoani boshqarib turgan odam keladi-da, shunaqa ham kod yozasanmi, to'g'rilasang bo'lmaydimi deb urush beradi. Shuning uchun umumiy mana shu ko'rinish, kodni stillariga ham e'tibor beramiz. Bo'sh joylarni qoldirmaymiz. Endi bo'sh joylarni qoldirish yana ko'ramiz. Men odatda bitta kattaroq qutining ichidagi kichkina elementlar orasida bitta bo'sh joy qoldirishim mumkin. Kattaroq ikkita blok orasida ikkita bo'sh joy qoldirishim mumkin. Kodni o'qiyotganda bittada farqlab olish uchun. Shunaqa holatlarda bu misol muammo emas. Lekin katta-katta joy tashib ketish yaxshi emas. Keyingi masala, transition degan misol, sekundni qo'yilishi. Ishlamayotgan kodni o'chirib tashlaymiz. Masalan, bo'ladi endi dars uchun, demo uchun tuzayotgan narsamizda ko'p kod yozdik-da, misol Norem. Ko'p narsamiz bor. Endi buni yozganimizdan keyin kerak bo'lmagan bo'lsa, buni vaqtincha test qilib ko'rish uchun ishlatdik. Kerak emas bo'lsa, izoh ko'rinishiga keltirib qo'yib, davom etib ketishimiz mumkin. Lekin bizga bunaqa kod yozadigan bo'lsa, buni production ga chiqarsak, ya'ni
tayyor holga keltirsa deb bu narsalar tozalanmagan bo'lsa. Doa kelib turadi. Nima qotdi bu komentariya deydi. O'shaning uchun bu ishlatilmayotgan narsa bo'lsa, misol loyihani tuzdik, orada misol qiynalgan bo'lishimiz mumkin, bir nechta narsani sinab ko'rgan bo'lishimiz mumkin. Undan keyin qaraymiz, ortiqcha bo'layotgan narsalarni hammasini olib tashlaymiz. Hop. Buni sana ko'rdik. Yana nima narsalar bor edi? Umuman olganda shu. Yangi mavzularni o'tishdan oldin transition degan narsamizni ko'rib chiqib olamiz. Birovari. Xo'sh. Bu yerda. Masalan, bitta mana bu bilan ishlatmaymiz, o'chirib tashlaymiz. Stillarimizni ham o'zimizga xosini qo'yamiz hozir. Divimiz bor. Endi shu divni bunday qilamiz. Mana shu div o'zi ko'rinadi deb o'ylaysizlarmi yo'qmi? Ko'rmaydi. Sababi? Ha? Buni aynan shu misol bo'yi eni berilmagan, stillari berilmagan. Ha? Mana bitta ko'rsatdi-yu, mana hozir ustiga borib ko'rsatsam, divimiz turibdi-da, eni 1350, bo'yi 0 deyilyapti. HTMLda shunaqangi narsaki, hali biz CSSda bo'sh tanlovchini kiritsak-da, lekin ichiga kod yozmasak, e'tibordan qoldirib o'tib ketadi dedik-ku. HTMLda ham xuddi shunaqa. Biron bir narsaning ichi bo'sh bo'lsa, agar uni bo'yi eni belgilanmagan bo'lsa, u narsa ko'rinmaydi. Divimizning ichi bo'sh, biron bir narsa yozsakgina ko'rinadi. Agar ichi bo'sh bo'lsa, browser o'zini avvaro qilib o'tirmaydi, ko'rsatmay qo'ya qoladi. Biz shuning uchun biz ichida hech nima bo'lmaganligi uchun buni hozir ko'rinishi bilim turishi uchun eni bo'yini berib olamiz. Masalan, 400 ga 400. Va bunimiz hozir ham ko'rmaydi, chunki buni rangi berilmagan. Hozir background colorimiz, misol uchun pink. Bu elementimiz ko'rindi. Sal kichraytirar ekamiz. Div table'da divlar yordamida biz saytni moslash uchun qilishimiz mumkin. Katta kichik ekranda. Table bilan misol uchun eni 1000 bo'lsa, 1000 pikselli narsani biz table qilayotganda bitta kichikkan olib, keyin qatorga tushirishimiz imkoniyati yo'q-da. Biz xuddi misol katta ekranda bunday turgan narsa, kichik ekranda bunday turish kerak bo'lsa, jadvalda buni oson yo'li yo'q. Yangi jadval qilib, yangi jadval ko'rsatishda ish talab qilinadi. Divda bo'lsa yonma-yon turgan narsalarni ustmiz yoki yani bittasi kamroq, bittasi kattaroq qilib ko'rishimiz mumkin. Buni fonini o'zga joylashtirib oldik. Misol, buni ichidagi kerakli matn ham kiritib qo'ya qolamiz. Misol, oddiy matn assalomu alaykum bo'lsin. Buni font size bo'lsin 40 piksel, color bo'lsin black o'zinikida, misol uchun blue. Hamda ko'rinmoqda. Xo'p. Shu xususiyatlarimiz bor, yana border ham qo'shib qo'yamiz. 10 piksel solid. Black deb border qo'shildi. Shu xususiyatlarimiz bor. Biz bularni o'zgartirmoqchimiz. Hover qilinganda. Xo'p. Unda masalan fonni o'zgarsin. Background color'i yellow bo'lsin. Color'i misol uchun brown bo'lsin. Keyin border color'i masalan cyan bo'lsin, ko'k rang. Biz o'zgarishlarni aytdik, uni ustiga olib kelganimizda ishlar ekan. Shuni tekshiramiz, ustiga olib kelsa ishlayapti. Lekin juda ham tez, ya'ni bir holatdan ikkinchi holatga o'tishi bilinmayapti. Sekinlashtirish uchun nima ishlatardik? Transition. Hop. Bitta joyda o'zgarishni berib ketamiz. Transitionni misol. Assalomu alaykum dalalar, keling. Xo'p. Biz transitionni mana bu yerda berdik-ku. Misol uchun 1 sekund deb. Asl holatini o'zida aytsa, bu ustiga olib borganimizdagi holatda ham qaytishda ham sekin ishlaydi. Ha, yo'q, o'sha holati bo'ladi, misol yangi o'rganayotganimizda sal chalg'imizni transition hover'ga bersa, biz bunaqa effekt xohlamayotgan bo'lishimiz mumkin. Masalan, transition'ni bu yerga berdik.
ustiga olib kelganimizda 1 sekund o'zgaradi-da, lekin o'zini asl holatida tez qaytib qoladi. Ustiga borsa sekin, bu yoqqa borsa tez. Bizda ikki tomonlama sekin ishlash kerak bo'lsa, o'zini asl holatiga beramiz. Shunda ham o'ziga ham hoverga ishlaydi. Hop, transitionni o'zini nafaqat sekundi, balki yana boshqa 3 ta qiymati ham bor. Ularimizni umumiy yozib o'taman. Demak, transition sal kattalashtirib olsam, shriftda. Davomiyligi bor. Tartibi har deyarli har xil bo'lishi mumkin. Davomiy nech sekund o'zgarayotgan xususiyat. Vaqt funksiyasi. Va oxirgisi kutish. Ya'ni qancha vaqt davomida o'zgaradi? Aynan nima o'zgaryapti? Qanaqa tartibda o'zgaradi va qancha kutib turish kerak? Buni misolda ko'rib chiqamiz. Misol uchun davomiyligi. Yarim sekund bo'lsin. Qaysi xususiyati o'zgaryapti? Biz hozir all deb ko'ramiz. Hamma xususiyat bir xil tarzda o'zgarishi uchun. Keyin vaqt funksiyasi. Buni vaqtincha is deb turamiz. Bu o'zini kalit so'zi. Va kutish 0 sekund deymiz. Hech qancha kutmasin. Demak, bunimiz yarim sekundda hamma narsa odatdagidek o'zgarar ekan. Yarim sekund o'zgaryapti. Buni endi kutishdan boshlab ko'ramiz. Kutishi 1 sekund desak, yoki 2 sekund. Ustiga boramiz. 1, 2 o'zgardi. Qaytsa 1, 2 keyin o'zgaradi. O'sha 4-chi qiymatimizni bizani biron bir element ustiga olib borsak, qancha vaqtda o'zgarish boshlanishini aytish uchun ishlatiladi. Hop, delay ko'p ham o'zi ko'p holatlarda 0 dan boshqa qiymat berilmasa kerak, buni qoldirib ketadigan bo'lsak, bunimiz ana 0 bo'lib turaveradi. Keyin yana bir qo'shimcha ma'lumot. Dasturlash tillarida biron bir narsa ixtiyoriy bo'ladigan bo'lsa, uni yozish majburiy bo'lmasa, uni to'r burchakka qo'yish ichiga yozib qo'yiladi. Ya'ni mana bunlari majburiy, buni berish shart. Masalan, bunisi ixtiyoriy. Yozmasa ham bo'laveradi. Keyingisi hozir videomiz yozibdi. Ha, yozibdi. Hop. Yana narsamiz mana all xususiyati. Biz buni kerakli background color o'ziga berib ko'ramiz. Background color. Aytamiz, background colorimiz yarim sekund davomida is effekti bilan kutmasdan o'zgarsin. Hozir. Background color sekin o'zgaradi, yozuv rangi bilan chegara tez o'zgaradi. Mana mana davomiyligini sal ko'paytiraylik. 2 sekund. Background color o'zi sekin o'zgaryapti. Qolganlari tez. Biz bu narsani hammasi har xil tartibda o'zgarishi kerak bo'lsa, aytishimiz mumkin. Xuddi box shadowga o'xshab, vergul deb turib, misol uchun 2 sekund color is 0 sekund deyishimiz mumkin. Bunda rangi 2 sekund davomida o'zgaradi. Fon rangi bo'lsa 1 sekund davomida. Yozuvni rangi bilinadiganroq bo'lsa, misol uchun red. Bittasi boshqacha, ikkinchisi boshqacha, bittasi umuman tez bir-biriga o'zgarib qo'ya qoladi. Shu narsani o'zgartirishda bularni vergul bilan berib ketishimiz mumkin. Hammasi har xil o'zgarsin desak, yoki hammasini all bilan berishimiz mumkin. Misol uchun yarim sekund is all. Odatda ham uchalovini ketma-ketligi har xil bo'lishi mumkin. To'rtinchisi delay bo'ladi. Ya'ni kutib turishi. Hammasi bittada o'zgaryapti. Endi mana uchtasida farqlanmaydi. To'rtinchisi odatda ana kutish qismi bo'ladi. Hop, bularni aytdik. Misolimda o'zgaryapti. Mana is degan kalit so'zi nimaligini hozir ko'rib chiqamiz. Biz hover qilinganda o'zgarsin deymizda widthi bevalar emas widthi. Misol uchun 200 turgan bo'lsa 800 bo'lsin. Nima o'zgardi? Endi buni men hozir brauzer mana DevTools ichida aynan shu o'zgarish transitionga mos bo'lgan narsalar bor. Mana transition nima bo'lsa keladigan bo'lsa, bunda to'lqinli narsa. Bunimiz effektimiz qaysi tartibda bo'lishini aytib beradi. Misol uchun
oddiy yugurish hisobga olsak, sprint, misol 200 metr, 100 metrga yugurishadi. Unda ham boshida bitta bosib yugurib, keyin sekinroq yugurib, keyin yana tezlashish mumkin. Yoki faqat tez yugurish mumkin. Yoki sekin yugurib turib, misol anu quyon bilan tashbaqa anaqasida, tashbaqa sekin yuradi, quyon yugurib boradi, sekin to'xtab qoladi, anu har xil tezlikda bo'ladi. Bitta narsa bir xillikda emas, har xil tezlikda bo'lishi mumkin. Uni masalan Mən və ikdə nərsəmiz yardamıdır, başını qatırışımız bəkən, haqlı gənimiz üçün, bunda tepəkə çıxar oradı gən bəsəm. Bu nərsəmiz mən vətdə kordiyilə, hazır, səl, daxsam, ketib qaldı dəyə, qaytib ki gəni, yəm yox. Mənə mən nərsəmiz. Tepə digən, dümal açılarımız. İki mən daxsı, umumə ketib qaldı. Kəyən qaytib gələ digən, deyə bəhət. Bunu mən üstü yab kəb, təkşirsə, ketib qalıb, kəyən qaytib gələ Ya'ni bizning oxirgi natijamizdan o'tib ketib qolyapti, keyin qaytib kelyapti. Buni misol qaysidir video bor edi, hozir otini eslamadim-ku. Ammo Disney animatsiyalari bor-ku. Biron bir narsa qimirlaydigan bo'lsa, deylik, mashina mana bunda turgan joyidan bu yoqqa keladigan bo'lsa, sillo shunda to'xtamaydi. Sekin borib, to'g'ri to'xtamaydi. U qanaqadir mana bu sal o'nroq qimirlaydi-da, keyin o'zini holatiga kelaveradi. Mashinaga o'xshagan anu animatsiyani jonli qilish uchun timing function, ya'ni vaqtini berishimiz mumkin. Ya'ni bundoq qilsak, xo'p, boshqacha stil bundoq qilsak, borib qaytib keladi. Shu narsalarda ham osha timing functionni o'zgartirishimiz mumkin. Biz endi mana bunaqa yo'q-yo'q bo'ladigan bo'lsa, ko'rdik, natijasi har doim ham bizning xohlagandek chiqib ketmayapti. Buni biz o'ziga kalit so'zga biriktirilgan variantlarni ishlatishimiz mumkin. Soch mana bo'lsa is out. Misol tez boshlanib sekinlanadi. Bunimiz sekin boshlanib tezlashadi. Misol ma'nimiz is in out. Ikkala tomonda ham bir xil. Bir xil boshlaydi, keyin bir xil tugatadi. Shu variantni ko'rib chiqishingiz mumkin. Mana mana bitta o'ngga chapga qiladigan bo'lsangiz, har xil variantlari bor buni ishlashini. Biron bir effekt bizga mos keladigan, yoqadigan bo'lsa, to'g'ri kelsa ishlataveramiz. Hozir men harakat qilib ko'raman. Xo'p. Disney animation tutorial deb qidirib ko'ring. Agar chiqsa, o'sha video linkini tashlab qo'yaman. Bu ham foydali. Bulamas. Animation basics. Xo'p, videosi bor edi. Ana mana bitta ham bor ekan misol uchun. Misol biron bir element tepadan tushib ketsa, u mashinada turgan bo'lsa, shunda tiqqa tushmaydi-da, tushganda ozgina bunda ezilib, bunda ko'tariladi. O'sha narsalarni ko'rsatilgan, men xudo xolisa topsam yuboraman, o'zimga eslatma qilib qo'yi. Hop. Bu yerda Disney animation haqida. Xo'sh. Biroq-ora mana shu transition haqida ham ma'lumot oldik. Bular bo'yicha nima savol bor? Kalit so'zlarimi? Bu yerda mana mana bu pastki qismida o'ngga chapga suradigan bo'lsak, mana bittadan biron bittasini tanlasak, masalan fast out, linear in yoki is out. Out o'zi. Buni mana shunaqa nomlari bo'lishi mumkin. Ba'zi birlarining nomi bo'lmaydi-da, kalit so'zi. Ularni alohida mana bu kubik bezier deb mana bunaqa ko'rsatib beradi. O'shani tanlab, mana mashinani olib qo'yib qo'yamiz naraqa. O'shanda effektini saqlab olgan bo'lamiz. U sekinroq tushishi uchun yo'q. Positionni relativ absolyut qilinadi. Otasi relativ, bolasi absolyut. Uni tushayotganda ham bo'lishi mumkin. Bittada paydo bo'lib qolishi mumkin. Bir xillari sekinroq aylanib ro tushadi. Unaqa holatda aynan mana shu transitionni foydalanishimiz mumkin. Sekinlashtirish uchun. Uni kerakli kichkina ta'sirini ko'rsatib ko'ring. Ya, transitionni biz asl variantiga ishlatamiz. Ya'ni hoverda misol o'zgaryapti-ku? O'zgarish A holatdan B holatga o'tish sakragandek bo'lmasin-da, sekinroq, sillo ketsin deish uchun transition ishlatamiz. Xo'p. Masalan, biron-bir elementni mana bu narsani bu yoqqa tushirib qo'yamiz hozir hover yordamida. Endi o'z holatida qolsin. Bamlar o'zgarmaydi. Biz o'tilmagan nisbatan murakkab narsa bitta misol uchun ko'rsatib o'tamiz.
transform deymiz. Bunimiz rotate bo'ladi 45 gradus, 45 gradus qaytaryapmiz va hop translate x o'qi bo'yicha bu yoqqa 200 piksel suramiz, y o'qi bo'yicha ham 200 piksel suramiz deb ko'raylik. Buni ko'radigan bo'lsak mana sahranit qildik. Ya bula qo'shiladi. Transform rotate mana virgul bo'lish kerak. Unda o'zgaryapti. Hop, buni hop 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 45 gradus dedi. 200 piksel bu yoqqa 200 piksel pastga tushyapti. Masalan 400 piksel deb ko'ramiz. Bu ham shu bir holatda ikkinchi holatga o'tyapti. Ham bu sal titrayotganining sababi bu element ustidan ketib qoyapti demishkanmiz. Shuning uchun bir xil effektlar orqaga qaytib qoyapti. Nu, umumiy bu narsalarni ko'ramiz animatsiyalar, hover effektlar. Xo'p, hozircha takrorlash bo'ldi. Endi bugungi darsda mana maketimiz bor edi, hozir. Shu maketimizni ko'ramiz. Xo'p, padinglari berilgan boshqa. Yozuvi ham boshqacharoq ko'rinish turibdi. Ya'ni oddiy Times New Roman emasdi, boshqa shriftda. Boshlanishiga shriftlar bilan ishlashni ko'rib chiqamiz. Xo'sh, demak, oldingi safar ishlagan fayllarimizni xohlasangiz birga yozib ko'ramiz, 0 dan takrorlab olish uchun. Demak, odat Hop. Bugungi dars uchun papka ochamiz, 4-chi dars. Shu papkani Sublime'ga tashlab olamiz. Uni ichida ishlaymiz. Demak, bizga index.html kerak ekan, asosiy sahifalarni bildirish uchun va styles.css. Men bazaviy holatini keltirib olaman. Oldingi safarda qilgan ishlarimizdagi xo'sh bu yerga rasmimiz kerak. Rasmni oldingi papkadan olib olaman. Buni image papkasiga tashlab qo'ydim. Ha, aytgancha yana bitta narsa esga keldi. Holatlarni ko'rdik, USB'da rasm joylanayotganda bizga biron bir rasm joylamoqchi bo'lsak, mana bu rasmimizni kompyuterimizdagi joyi bor. Aynan mana shu bilan ulangan. Ba'zi holatlarda bo'ldi mana. Rasm o'rniga buni nega mana bunaqa ulaganmiz? Bu bizning saytimizda ko'rinishi mumkin. Xo'p, bu holatda hatto ko'rinmayapti ham. Voy, uzr. To'g'ri aytdingiz. Mana bularni bundoq qilamiz. Rasm ichida profile jpeg. Rasmimiz bu yerda ko'rindi. Endi biz faylimizni index.html da boshqa papkaga kiritadigan bo'lsak, hammasini oyoq osmondan olib ketadi. Yoki biz bu faylni mana shu saytimizni biron kimga fleshkada o'tkazib beramiz yoki arxiv qilib Telegramdan yuboramiz, nariga odam rasmni topa olmaydi. Chunki unda D disk yo'q, D disk ichidagi bizning papkalarimiz yo'q. Shuning uchun biz hamma narsani aynan shu papka joylashgan joyida ishlaymiz. Hamma kerakli narsalar bitta papkaning ichida bo'ladi. O'zini kategoriyasi bo'yicha, misol rasm, shriftlar, ikonkalar, misol JavaScript fayllar, CSS qilib ajratib olishimiz mumkin. O'shanda hamma narsani shuga nisbatan ishlatamiz va hammasi joyida bo'ladi, boshqa odamga ham yuboradigan bo'lsak. Xo'sh,
Buni oldingi holatiga keltirib qo'yaman. Ha, profile JPEG. Profil rasmi. Kimsa H1 kelyapti. Masalan uchun falonchi Stanchiev paragraf falon falon joylarda stol egasi. Keyin misol yana div. Buning ichida bir nechta link. Agar xohlasangiz, men buni yozib bo'lib Telegramdan kodini yuboraman. Xo'p, demak, href na bo'lsin-da 5 ta link bo'lsin. Link ichidagi yozuvimiz hozir ahamiyatga ega bo'lmaganligi tufayli men link deb yozib qo'yaman faqat. Linklarimiz chiqdi va hammasini bitta divga havola qilamiz. Va stillarni yozib olaman. Demak, badini fon rangi buni hozir mana bu yerdan olamiz. Background color bu. Colorimiz oq. Keyin shriftni o'zgartirmoqchi bo'lsa nima qilardik? O'lchamini. Font size. Hop. Keyingi narsamiz H1ni yoki hamma narsani saytimizda o'rtaga keltirmoqchimiz. Text align center. Margin auto'ni bugun o'tamiz unda xolisa. Hop. Text align center qildik. Undan keyin linklarimiz shu holatda o'zgaradimi? Rangi? O'zgarmagan. Linkni alohida beramiz. Linklarimizga aytamiz, color'i oq rang. O'zgardi. Endi rasmimizni 200 ga 200 qilishimiz kerak. Yana 200, bo'yi 200, border radiusi dumaloq qilish uchun 50%. Nima bo'ldi? Atrofiga chegara qo'yishimiz kerak 5 piksellik. Oq rangli. Border. Mana mashina misol har xil tartibda qo'ysak bo'laveradi. Buni nima deydi? Xatolik joyi yo'q. Endi men misol o'zim o'rganib qolgan joyim, usulim birinchi o'lchami, tipi, keyin rangini beraman. Qo'l o'rganib qoladi. Ham misol uchun o'zingizga qaysi biri qulay bo'lsa, o'sha bilan ishlashingiz muammosi yo'q. Faqat o'sha usul bo'yicha bir xil ketsangiz bo'ldi. Bir xil joyda bittasi birinchi, keyin ikkinchi bo'lib qolmasin-da, hammasi bir xil ketsin. Bunimiz joylashtirdik. Endi mana men bu matnni o'zgartir shriftini 22 qilmoqchimiz. Hamma yozuvlarni, oddiy yozuvlarni shriftini 22 qilmoqchimiz. Maziga berib olamiz. 22 kattalashtirdik. Xo'sh, endi linklarni tegidagi chizig'ini olib tashlamoqchimiz. Text decoration dan ba'zi vaziyatlarda bo'ldi, mana bu sublime text bizga podkastga qo'yotganda mana bunaqa variantini ham chiqarib beradi. Biz buni o'rniga text decoration qisqa yo'l bilan olib tashlashimiz mumkin. Hop, agar hammada internet ishlayotgan bo'lsa, o'rnatib olishimiz mumkin. Taxminan bir 5-7 minut olishi mumkin internet tezligiga qarab. Ha, paketni nomi Emmet. Adashmasam, Shohruh sizda o'rnatilganda Emmet. Hop. G20. Emmet nomli paket. Endi bitta qo'shimcha ma'lumot, Emmetni odatdagi o'sha Ctrl Shift P install package qilib o'rnatilgandan keyin u o'rnatilib bo'linadi. Unda mana bu chap tomon pastki qismida holat ko'rsatuvchi bir narsa o'rnatilyapti. O'sha narsamizga qarab turamiz. O'rnatib olinadi. O'rnatib bo'lgandan keyin PyV8 degan yana qo'shimcha narsa o'rnatadi. Buni ham yuklayman deydi. Buni mana shu joyga tugagandan keyin Sublime bitta o'chiramiz, yoqamiz. Yoqqanimizdan keyin ham har safar adashmasam qanchadir vaqt oladi. PyV8 degan paketni ishga tushirib olishiga. Undan keyin bemalol Emmet ishlatsa bo'ladi. Hop, Emmet bo'yicha Alisher akaning ham videolari bo'lishi kerak. Bunda ham Emmetni imkoniyatlarini bemalol ko'rib chiqarasizlar. Alisher Mahmudov degan YouTube kanalda. Endi YouTube'ga VPN orqali kirishga to'g'ri kelyapti. Ishlamay qoldi negadir. Xo'sh, matnni buni joylashtirdik. Bu yozuvlarni qalin qilmoqchi bo'lsak nima qilamiz?
Font weight bold. Font weight bold. Katta harf bilan qilmoqchi bo'lsak, hammasini. Text transform uppercase. Katta qilib oldik. Endi orasini ochishimiz kerak. Marginni qisqaroq qilib berishimiz mumkin edi. Biz aytamiz, tepa pastda 0, ikki yonida 20 bo'lsin. 0 20 piksel. Ha? Piksel ta nodir yaxshi esatdilar. Piksel qolib ketadigan bo'lsa, unda ishlamaydi. Hamma ana o'lchov birliklarini 0 dan tashqari piksel yoki sekund yoki darajaligini aytishimiz kerak. Doim. Mana shunday qoldirsa, to'g'ri ishlamay qoladi. Endi pastki tomondan chegara qo'yishimiz kerak 3 pikselli. Chegara border. Ha, border. Border bottom 3 piksel solid. White yoki 3 ta F. Qildik. Yozuv bilan orasini kattalashtirishimiz kerak. Ha. Qaysi tomondan? Pastki tomondan beramiz. PB misol uchun ko'payib ketdi. 10. Bu ham ko'proq bo'ldi. Ko'plik qoldi 5. Nima qildik? Endi mana shu to'liq fayllarimizni pastroq tushirishimiz kerak tepadan. Eshitmaymiz bunda. Sal div ga border top bera olamiz, ha? Bordagi margin bottom bersak bo'ladi. Margin topmi? Bottom. Ya u pastga ta'sir qiladi-da. Qarang. Agar margin bottom desak, misol uchun 50. U ba'zan tepasida emas, elementlarimiz tugagandan keyin tushadi. Ha, tepasida bo'lsa margin top qilamiz. Bu badiga margin top berish bitta yo'li. Endi biz ana kichikroq elementlar bilan ishlashimiz kerak, yaxshi bo'lganligi uchun quyidagi chaqlamiz. Divimizga margin topini 100 deb ko'ramiz. Defekt bo'ladi. Ham tepada ham joy ochildi. Ham mana linklarimiz tepasida ham joy ochilib ketdi. Mana mana divimiz ham bor edi, mana mana divimiz ham bor edi. Hammasini tanladi. Endi ularni ajratib olish uchun biz hop CSS tanlov uchun aytdik. Ularimiz bo'lar ekan, misol uchun tag bo'yicha tanlaymiz. Bunimiz bo'ldi A yoki body yoki div deb. Shuning nomini aytib tanlay olar ekanmiz. Endi yana bitta usuli bor, bularga nom berish. Biz hozir misol uchun biron bir joyda o'qiydigan talabalar bittasi A guruhi, bittasi B guruhi, bittasi C guruhi guruhlarga ajratiladi. Bizning elementlarimiz ham har xil turlarga, guruhlarga bo'linadi. Misol uchun mana divimiz asosiy nomli guruhga guruh tarkibiga kirsin. Bunimizni class deymiz. Class bu sinfga yoki guruhga oid bo'lsin deymiz. Class ichida xohlagancha nom berishimiz mumkin, lekin uni ham ba'zi bir qoidalari bor. Uni mana bu yerda eslatma sifatida qoldirib ketamiz. Mumkin emas buni yozish, misol uchun bir nechta so'zli qilish. Bunimizni mumkin varianti bir nechta so'zlini o'zini ham bo'lmaydi. Anu, mablag' urg'u belgimiz. Bunimiz ham anu bo'lib qo'yadi kodimizni. Bundan tashqari birinchi element demoqchi bo'lsak, bu ham noto'g'ri varianti. Class nomi sondan boshlanish mumkin emas. Faqatgina harflardan boshlanadi. Masalan, birinchi element. Xo'p, undan boshqasi. Bir nechta so'zli class nomi bo'ladi. Keyin yana boshqa qoidasi. Bir nima class. Katta harfda yozganimiz yaxshi emas. Umumiy standart bo'lib qolgan kichkina harfda yozamiz. Bir nima class. Buni yozdik. Endi yana bir qoidasi, biz elementlarimizdagi ma'no bildiruvchi class berishimiz kerak. Ya'ni bu elementimiz saytda biron bir narsa uchun ishlatilayotganmi, profil rasmi uchun, linklarni o'rab turuvchi quti bo'lib ishlayapti. Aynan o'sha nom beramiz. Biz ularga A yoki B yoki C deb class beradigan bo'lsak, biz A B C nima ekan, nima qilar ekan deymiz-da CSS da o'qiyotganda. HTMLga qaytib, uni nimaligini tushunib, keyin yana qaytishimiz to'g'ri kelib qoladi. O'zimizga noqulay. Shuning uchun biz buni ma'noli boshqa class uni keltirib olamiz. Xo'p. Class nomlarini bularni ko'rib chiqdik. Endi yana bitta narsa bor. Klassimizning nomi bir nechta so'zdan iborat bo'ladigan bo'lsa, uni turli xil
ko'rinishda yozishimiz mumkin. Misol uchun bittasi bor. Camel case. Bunimiz tuya. Qanaqa yoziladi? Bir nechta so'z. Birinchi so'zimiz kichkina harfdan boshlanadi, keyinglari boshqa harfdan boshlanib ketadi. Yana bor bittasi kebab case. Bu xuddi kebabga o'xshaydi. Kebabda narsalar sixdan o'tkazilgan, go'sht sixdan o'tkazilganiga o'xshab, bu ham bir nechta so'z bo'ladi. Xuddi go'shtni nasxga joylangandek bo'ladi. Yana bor snake case, ilon. Ilon yerda sudralib yurganligi tufayli bir nechta so'z. Shunaqa variant yozishimiz mumkin. CSSda ko'proq ishlatiladiganligi ikkinchisi. Kebab case. JavaScriptda camel case ko'proq ishlatiladi. Ko'proq ishlatilganini ko'rishimiz mumkin, lekin biror jamoada ishlayotgan bo'lsa, ularda o'zini standarti qanaqa bo'lsa, shunaqa tartibda ishlashimiz kerak bo'ladi. Hamma narsaga bersa bo'ladi, faqat mana bu ishlatiladigan sohasi klass nomini beramiz-ku. Bir nechta so'zdan iborat bo'ladigan bo'lsa, ularni shunaqa orada chiziqcha yoki katta harf bilan ajratishimiz kerak. Umumiy nomi bo'yicha ma'lumotlar bo'ldi. Endi bunimiz divimiz asosiy div bo'lsin. Yoki o'rab turuvchi. Buni wrapper deya qolamiz. O'rab turuvchi ingliz tilidagi so'zimiz. O'rab turuvchi deb yozmoqchi bo'lsak, o'n mana bunaqa chiziqni ikkita so'zni chizuvcha bilan ajratishimiz kerak, noqulayroq. Wrapper o'rab turuvchi dedik. Endi aynan mana shu narsani CSSni tanlamoqchi bo'lsak, biz buni misol class deb tanlamaymiz. Nomini yozamiz, boshida nuqta qo'yiladi. Nuqta deganimiz bu class degan ma'no bildiradi. Nuqta wrapper, ya'ni klassi wrapper bo'lgan elementni tanlagan deyapmiz. Uning ichida buyruq beramiz haligi margin topni. Divdan olib tashlaymiz-da. Maxsusroq holda uni margin topini 100 deymiz. Faqatgina o'rab turuvchani wrapperimizga ta'sir qildi. Ichkaridagi boshqa divlarga ta'sir qilmadi. Hozir mana mamandagina klass bor edi, qolganlarda klass yo'q. Shu nomga to'g'ri keladigan narsani topa olsa, o'shanga ta'sir qildiradi. Xo'p, endi mana CSS yozilish bo'yicha ham kichkina bir qo'shimcha ma'lumot. Bizning wrapperimiz ham elementlardan oldin kelyapti. Rasmdan ham faqat badiydan keyin. HTMLda qanaqa tartib bo'lsa, shunaqa tartibda yozganimiz yaxshi. Kodda o'qish osonlashadi. Xo'p, buni yozib oldik. Linkda bitta narsa qolib ketib qopti. Transitionni berib olaman. Bizda border bottom o'zgaryapti faqat. Keyin bunimiz o'zgarishi 0.4 sekund is deb qo'yamiz. Va ustiga olib kelganda bunimizni border bottomini qanaqa ko'rmaydigan qilardik. Border bottom nan qilmaymiz, buni yo'qotib qo'yardi. Buni border bottom color deb qo'yishimiz mumkin. Faqatgina rangini o'zgartiramiz, transparent. Mana bitta border bottom color deb alohida bir xususiyatni o'zini aytamiz. Hamma narsani bezovta qilmaydi, faqat shuni o'zigagina ta'sir qiladigan bo'ladi. Bularimiz ishlayapti. Xo'sh, qaysi qismiga kelgan edik? Wrapper berib oldik. Ha, bularni men guruhda yuborib olib, bir xil olib ketishimiz uchun. Telegramda biron bir kod yubormoqchi bo'lsak, ularni oddiy matn ko'rinishida yuborishimiz mumkin yoki kod ko'rinishidagi stilda yuborishimiz mumkin. Ammo yo harfiga biriktirilgan simvol bor, o'shani boshida 3 ta, oxirida 3 ta qilib kodni uning orasiga joylasak, mana bunaqa kod sifatida yuboradi. Va mana CSSimiz ham xuddi shu tartibda hammasini tanladi. Ha, yo. Mana bu escape tagidagi. Chap tomondan eng tepadan ikkinchi. Mana kodlarni yubordim, bularni ko'chirib olsanglar davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Agar Telegramda masalan internet ishlamayotgan bo'lsa, fleshka bersanglar, tashlab beraman. Bir xil davom etamiz. Ha, Telegramda yubordim, borgan bo'lishi kerak u. Deb. Hop, buni bunda ko'rib chiqamiz. Xo'p. Buning uchun yana nima deydi? Sama reklama. Mana yoqdagi 7-chi videoda FreeCodeCamp bo'yicha o'sha elementlarni hozir ko'rsatib o'taman.
Az bu ya. Hafta vattı. Free code kempo içi mi ne? Kaskadlanış, tarla uçular, ahamiyatı, renkli bilen işleş. Ve CSS uzgar uçuları. Ben şimdi sana korusturken video var. Yetincisi Mover'dayım, YouTube'dayım, korusturuyorum mümkün. Hop. Onda bu nasıl narsa var? Kaysidir bitti narsa. Misal için armiyede bu su. Hemen uzakı has bugün büyürüyle verildi. Misal için afisyerge başka, sniperge başka, ki tank, tankistge başka. Mesela bize etsi. Değildim. Bunumuzda ahamiyyatı misal için dedik 0. Bundan ki biz elementlerden tanlaştığımız mümkün klasiğe karab. Klasi buluşu mümkün. Matin deyken klasi. Bunumuzda ahamiyyatı bundan kattıra. Ve yana narsa bor hazır yazdık o. Klas teng bir nimadir. Bunun sherigi bor ID degan. Sizlarga savol. Biron bir o'qishda yoki davlatda ularning ID'si pasport bo'lib xizmat qiladi. Ikkita bir xil pasport bo'lishi mumkinmi? Qoidasi bo'yicha buni yozsak. Ya'ni bir xil nomdagi ikki xil odam mavjud bo'lishi mumkin emas fuqaro. Ya'ni hammasiga o'zining noyob nomi bo'lishi kerak. Elementlarda ham ID'si bitta dona bo'ladi va butun sahifada takrorlanmas bo'ladi. Klass bo'lsa bir nechta elementga berilishi mumkin, takrorlanishi ham mumkin. Muammo yo'q. Va bitta element bir nechta klass ham olishi mumkin. Buni umumiy tartibi misol klassda buni birinchi klass nomini aytamiz, probel tashlaymiz, ikkinchi klass nomini aytamiz. Orada probel deb yozib ketsa bo'ladi. Bir nechta sinfga oid bo'ladi. Xo'sh, keyin matnni ko'rdik. Keyin ID'ni tanlash. ID'ni pencere bilan tanlaymiz. Misol boshqa nom. Buni ahamiyati kattaroq. Bir-biridan farqi. Xo'p. Umumiy hozirgi holatda CSSda ishlash uchun klass yaxshi. Odatda faqat klass ishlatiladi. Buni JavaScript bilan ulayotgan qismida, ya'ni biron-bir element tanlayotganda ID'si bo'yicha olinadi. Stil uchun biz klass bilan ishlasak ham bo'ldi, o'shani o'zi yetib ortadi. Buni farqlari misol ikkita elementga boshqadigan ID bersa, bu ishlayveradi-yu, lekin brauzerda tekshirtirdik-yu kodni oldingi safar. O'shani bizda xato aytadi. Xatoni top beradi. Bitta saytda bir nechta bir xil nomlilik bo'lishi mumkin emas deydi. Lekin qiladigan ishi bir xil ikkilovda ham elementni tanlab o'zgartirishimiz mumkin. Xo'sh, reklamani pauza tugadi. Hammada kod bormi? Sizdami? Hop, fleshka bersanglar, o'tkazib berardim. Hozir. Tek tugi bilan 4-dars papkasini